Alla aitai jonim bolam uxlab qolgin alla shirin tushlar ko'rib orom olgin bolam alla yo alla Alla yo, Alla yo, Alla. Bolam, siqilganing bilan bolang tirilib qaytib kelmaydi. Bu yog'iga endi o'zingni qo'lga olgin. Boshimizda shunday kunlar ham bor ekan. Nima ham qilardik? Alloh sabr bersin. Oyim to'g'ri aytibdilar. Siqilganing bilan bolang tirilib kelmaydi, ukam. To'g'ri kuya, hozir senga oson emas. Bu yog'iga endi sabr tilashdan boshqa ilojimiz yo'q. Xotining uyda o'tirmasdan ishga tushsa ham bo'lardi. Ishida chalg'iydi. Ozgina ko'nikadi. Unaqada sen ham xotining ham o'zingizlarni oldirib qo'yasizlar. Sanjar aka? Ha, labay. Menga qaravoring. Sanjar aka. Hozir, hozir. Bora qol bolam, xotining chaqiryapti. Biror ishi bordirdi. Ha, mayli, xo'p. Bora qol. Ha, nima deysan? Yana gap poylab turibsanmi? Sanjar aka. Uf. Men o'zi sizga kimman? Yo, bu uyda o'zi kimman? Oddiy xizmatkormanmi? Seni kimdir xizmatkor deyaptimi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Xizmatkor deyishmasa ham, xizmatkorga chiqarib qo'yyapsizlar. Ovsinimga ishlashga ruxsat bor-u, menga esa ruxsat yo'qmi? Nima bu? Odam ajratishmi? Voy. Kim seni ajratyapti? O'ylab gapirsang-chi, har bir gapingni. Nega bo'lmasa? Xotiningga ayt, ishlasin deb aytdingiz. Nima? U ishlasa-yu, bu ishlarni men qilamanmi? U tayyoriga keladi-da? Agar ishga tushsa, men ham ishlayman. Ey xotin. O'sining yaqindagina bolasini qabrga qo'ydi. Unga ham oson emas. U ham birovning bolasi. Tushunsang-chi axir. Ha, ishlasa, azgina chalg'iydi degan edim. Nimasi yomon buni? Bo'lmasam, bilganingizni qiling. Ey, bore. Ha, bolam, kelin nimaga chaqiribdi? Tinchlikmi ish qilib? Ha, oyi, tinchlik. Ha, u oshxonada jo'mrakni buraydigani buzilib qopti. O'shani qotirib bering deb shunga vohma qilib chaqiribdi. Ha, yaxshi qipsan. Men sizlarga bir narsa aytib bersam. Qadimda bir podshohning yurtida urush boshlanibdi. Urushga shohni katta o'g'li ketibdi. Oradan ko'p ham vaqt o'tmasdan o'g'lini jasadi qaytib kelibdi. Butun saroy ahli, xotini, hammasi yig'lashibdi. Negadir shoh yig'lamabdi. Keyin shohni o'rtancha o'g'li ketibdi.
اونی هم جسدی کبده خردایم گیدیگ سرای اخله شاخن ایاله یغلشبده سقلشبده بو گل خم با چه یالمبده اردن آیل رو دب شاخن آنس آلمدن ادبده شاخ داد سالب یغلبده وزر شنده خیران بولب سورابده بر قاش قانمدن کچ زنگیز شاخم برماز اکت اغلنگیزدن ایرل دینگیز لیکن یغلما دینگیز یاشن یشب آشن آشب بولگن اوننگیز اولگنده داد سالب یغلدیز بونه سبب نمده دیبد شنده شاخ شنده جواب برگنگم بولارم اولسه خم خوتنم تریک خاله فرزندلی بولم من لیکن منه جگرلرم نه تقن آنم نه قایت تا بالمی من قصه دن قصه شو که بولن تا با بولرکن لیکن آن این تا بالمی سم بولم منه اکین نه یرگن سقمگن Мен сілерге хеш нәрсі дейоткенім йоқ. Болды да, мен ем қиын өрмейлер, хамасы жойды. Хеш нәрсі де мәсілігін яман дей өкем. Сені түшкілікке түшпаған ені көріп, мен қам, онам қам сықылып кетеміз. Башымызды шуян бар екенді. Алло? Алло, қызым. Ассалам алейкум, ойы. Ва алейкум, ассалам. Яқшымысан, қызым? Яқшы, рахмат. Өзіз яқшымысыз? Ха, яқшы, рахмат. Дадам яқшымылар? Ха, дадай хам яқшы, юрупты. Ойы, мен ертеге ұрозы паналдыге бармақ чидым. Анымаге, тіншілік мі, қызым? Ойы, тіншілік мәз да, ойы. آنم بولده، اما داغ چون ترب گپرسین چه؟ بولر، میانه باشم گی چکوالش کن اوسنم، ایشلر مشلر میان، اویده اترار کن من، خزمت کار بولیب شو، روز پانیانه گی بارب بر بولرنه ادبن بیرب کمسام من Nima qilmoqchisan o'zi qizim, tinchlikmi? Oyi, bilasiz-u, Roza pani nafaslari juda ham o'tkir. Bir telefon qilsiz. Roza pa uyda o'tirsalar. Men ertagami borardim. Mayli kuya, eringa, qaynonanga nima deysan? Ha, onamni ko'rib kelaman deb aytaman, oyi. Ha, mayli qizim. Lekin ehtiyot bo'lgin. Uyingdagilar sezib qolmasin yana. Oyjon. Men sizni qizingizman-ku. Unaqa narsalarni sezdirmayman. Hali bu aka-ukalarni bir-biriga qarshi qilib qo'yaman. Ovsinim, yaqinda farzandidan ayrilgan bo'lsa, Мен айып дормасман. Шыны үчін, о мазза қып яшаш кереді, мен бүйерді қызматкор болып яшашым керемас, ойы? Майлы, майлы, қызым. Мен қоңғырау қылып айтып қойымен. Үйді болмастан қайырдайым боларды. Ертеге бара бер. Ха. Мен қоңғырау қылып қойымен. Хоп ма? Хоп, ойжан. Майлы. Майлы, рахмат. Мен сәлірі көрсетіп қойыма қалы. Бұйды келінің орнына білмаса кен сәлі. Болам, бара кет апкен. Үкейіне бешікті ойын ем.
chiroyli qilib o'tkazib oldik. Seni sharofating bilan o'g'lim. Ha, oyi. Juda ham chiroyli o'tdi-ku, ya. Meni ham cho'ntagim chiroyli quridi-da. Bolam, ketganlarni o'rni qoplansin, bolam. Jigarchilik shunaqa bo'ladi. Ukenga sen yordam bermasang, kim ham yordam berardi? To'g'ri gapingiz, oyijon. Shunaqa paytda yordam berish kerak. Lekin o'ligini ham ortib borish kerak emas-da. Uy to'lovlarini Sanjar akam, ro'zg'orni ham Sanjar akam qiladilar. Ular faqat yotib yishni bilishadi. Hey! Ovozingni o'chir. To'g'ri gap yoqmaydi shunaqa. Sizni topganingiz o'rtada, ukingizni topgani xaltada. Bor ko'zimga ko'rinma. Bor yo'qoldiyapman senga. Men bo'yda cho'riman o'zi. Sen juda alamzadaga o'xshaysan. Kimdandir alamingni olishni istab yuribsan. Kimdandir qutulmoqchisan. Xo'sh, kimdan qutulish kerak ekan? Haligi ovsinimi, erimi ukasidan, keyin iloji bo'lsa erimni ukasiga qarshi qilib qo'ysiz. Ha. Qaynukammi? Qaynanamga qarshi qilib qo'ying. Niyating yomon, juda yomon. Menga qara. Kattaga tushasiz, juda kattaga tushasiz. Unisidan xavotir olmang. Og'zingizga siqqanini beraman. Menga yoqadigan gaplarni gapiryapsan, a? Puling yetarmikin? Sizga aytyapman-ku, pulda muammo qilmang. Faqat ishimni yaxshi qilib bajarib bersangiz bo'ldi. Unda menga eringni, eringni ukasini rasmini olib kelasan. Keyin ovsiningni ham rasmini olib kel. Undan keyin it bilan mushukni, junini olib kelsang, shunaqangi it mushuk bo'lib urishadigan qilaman, jiqqa mushuk bo'lib ketadi. Tomoshasini ko'rasan. Sen ko'zimga juda tanishroq ko'rinyapsan, Ibihay, ha? Seni esladim. O'tgan safar ering boshqa jonon bilan yurib ketganda men qaytarib berganman, a? Ha, esladingiz. Xotiringizga ham qo'yilman. Nima deb o'ylayapsan sen meni, a? Juda ham yaxshilab o'qib bergansiz. Yaxshi, yaxshi. Demak, kelishdik. Mana shu dugonani ishlarini tugatishdan boshlaymiz. Shu rasmini Telegramdan tashlaversam bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Telegramdan pul tashlay, plastkartochka ham bo'lmaydi. Qo'l-qo'lni taniydi. Qo'limga olib berasan. Xo'p unda. Yaxshi. Lekin itmishuvni junini topib kelish esingdan chiqmasin. Chiqqamish bo'lib urishadi ikkalasi. Ko'rasan, tomoshasini ko'rasan. Xo'p, opa. Xo'p. Bo'pti, shularni topib kelasan. Ovsiningni ismi nima? Shahina. Shahina, Shahina. Erini ismichi? Sarvar. Sarvar. Ha, hop,
Ağzının senge düşmen. Söz seni hamayada okutup yürüptü. İlacı bulsa ölüm işle yaptı. Seni yok atmak için. Aydın ki kurdayım. Şimdi sen ondan aldın attı kamçılap kasayı yakışı. Vakti de kipsen. Tez de resmini menge yetkaz. Bir babliğimiz tamaşasını göresen. Ağzını açı oturmakın yine. Ay yok. Düşman buldu mu düşmenge karşı kureş gerek. Tez de resmini bugün keçke tamam yet kızı bak kesen. Keçesi minem okup çıkaman. Ay koresen. Akıv keçikkamış buladık. Koresen. Tamaşasını koresen. Hop babacan. Şunda tavbası gete yatıray ki. Bizge ruhsat. Bara kalelik. Meyli bara kal. Resmini tapıp derhalap geleme yanınızge. Opke hamasını opke. Pul taşap gitmeysem. Ha. Kegenimde toluk kıvı opke beremen. Mayl rasmi qo'shib olib kelgan xotin. Ibi hay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Namchi kech qolding? Hech bo'lmasa bir ovqat qilib ketsang bo'lardi. Qozoning ham yo'q gazning ustida. Ovqat qilmagandan keyin qozon ham bo'lmaydi-da. Nima qilding qozonni? Oyingni kelib ketdingmi? Qo'y siz-chi, hazilingizni. Oyin tinch ekanmi? Masalari yo'q ekan. Nima bo'pti? Qon bosimlari ko'tarilibdi. Yaxshimi hozir? Bo'ladi. Nega kayfiyating yo'q? O'zi, Sanjar aka, bu uyda men cho'rimanmi? Yana boshladingmi? Yo, men kimligimni ham bilmay qoldim. Bolasini tashab ketdi. Uni kelishga hali ovqat ham qilishim kerak-a? Ha, nima qildi? Sanjar aka. Ukajoningiz, keliningiz bilan shahzoda va malikalardek yashaydi. Meni ham bunday o'ylaysizmi o'zi? Men sizga begonamanmi yoki? Bo'ldi qilgan shu gaplarni. Nega unaqa deysan? Sabr qilib turgin. Mana shu uydan chiqib ketamiz. Xohlaganingcha yashaysan. Voy. Nimaga chiqib ketar ekanmiz? Ana. Ukingiz bilan keliningiz chiqib ketsin. O'ylab gapiryapsizmi bu gaplarni? Voy, jonimga tegib ketdi bu ming'ir-ming'irlaring bor-ku. Mayli. O'zi sizga ham yoqmay qoldim shekilli. Men borib kiyimlarimni almashtiray, ishlarimni qilay. Hali anuni ham bolasiga qarashim kerak. Anu emas. Opam degan. Ey bo'pti, ketdim. Dunyoda farzand degan bir ulug' ne'mat bor. Kimlardir ularni qadriga yetadi. Kimlardir esa qadriga yeta olmaydi. Eng qizig'i o'sha ne'mat kimlargadir berilgan. Kimlardir o'sha ne'matga zor. Odamlar qachon farzandim o'g'lim yoki qizim, oyjon, dadajon deb yonimga yugurib kelarkan deb kutishadi. Yillab kutishadi. Lekin shunday razil insonlar borki, farzandlarini qadriga yetmaydi. Odam o'rnida ham ko'rmaydi. Ayting. Nima uchun ularni dunyoga keltirishadi? Allohdan nola qilib so'ragan farzandlarni ko'chalarga tashlab ketishadi.
bolalar uyga berib yuborishadi. Yoki shunday onalarni ko'rdikki, o'z farzandlarini suvlarga, hattoki o'tlarga tashlayotganlar ham yo'q emas. Axir farzand-ku. Qanday ko'zlari qiyishadi. Eh. Xayf sizday onalarga. Xayf sizday otalarga. Dunyoni bulg'amang. Dunyoni bulg'amang. Siz bosgan qadamlaringiz hamma yerni iflos qilyapti. Sizday ota-onalar bosgan qadamni farzandlarni nobud qilyapti. Agar bunday bo'lsa, siz dunyoga keltirmang. Kerak emas. Ota-ona bo'lish o'yinchoq emas. Unutmang. Farzand ulug' ne'mat. Uni qadriga yeting. Oyjon? Ha, bolam. Imron beg akam qachon keladilar? Imron boshqa kelmaydi. Nimaga? Qayerga ketgan? Borsa kelmaydigan joylarga ketgan, o'g'lim. Agar qaytib kelsalar, birga maza qilib o'ynamoqchi edim. Ular bilan bir xil kiyinib yurardik. Ko'chalarda ham maza qilib o'ynardik. Yoki o'ldilarmi? Imronni oppoq farishtalar osmonga olib ketgan. Endi ko'klarda turib bizga qaraydi. Bizni ko'klardan tomosha qiladi. Demak, osmonda uchib yurgan ekan-da, oyi? Ha. Osmonlarda uchib yuribdi. Balki u ustiga oppoq narsalar kiyib olgandir. Yana ham chiroyli kiyinib yurgandir. Oye, o'g'lim, men qachon osmonda uchaman? Men ham sizlarga osmondan qaragim kelyapti. Voy, o'g'lim. Unaqa dema. Sen bizga hali keraksan. Nimaga? Imron akam kerak emasmidi? U ham kerak edi. Lekin uni osmonda qiladigan ishlari ko'p ekan. Bo'ldi, o'g'lim. Meni ham ko'p boshim og'ritma. Borib darslaringni qilgin. Yoki xohlasang o'rtoqlaring bilan o'yna. Xo'p, oyi. Yosh bolayam hamma narsani biladi-ya. Alo, eshitaman. Roza opa, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Men rohatman. Ha. Voy, rohatsizmisiz? Ha, men. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Yaxshi, rahmat, rahmat. Ha, qizim kep ketdimi? Ha. Qizingiz kep ketdi. Ha, dugonasi bilan kep ketdi. Men pol ochib ko'rdim. Ibihay ovsini judayam yomon odam. Ehtiyot bo'lsin. Tezda unga qarshi kurashmasa bo'lmaydi. Men aka-ukalarni bir-biriga qarshi qilib o'qib qo'ydim. Aylanay, ha. Rahmat sizga, rahmat. Voy. Qur'on rahmatga mushuk optovga chiqmaydi. Ha, meni haqimni, nazrimni kim beradi? Qizingiz indamay chiqib ketdi. Xayol bilan chiqib ketgan bo'lsa kerak. Men hozir o'zim rozi qilib ketaman. Yoningizga boraman. Yaxshi. Baqvatroq bo'lib keling. Ha, mayli.
Men zorini qilib qo'yganman. Xo'p, opajon. O'taman, o'taman. Ha, yetmiş u juni ham o'zimdan bo'layapti-ku, bexay. Ha, chaynakning haqini kim to'laydi? Bo'ldi, bo'ldi, opa. O'taman dedim-ku, o'taman. Bo'pti, tezroq keling. Haylashib kelganlar, duvlashib kelganlar, sochini yoyib kelganlar, havoga uchuvchilar, bulutni quchquvchilar, sirlarni bilguvchilar. Suf, suf, suf. Ha? Tinchlikmi? Mana shu uyni dazvon qilib bering. Ha. O'g'sinim yo'lami? Doktorga ketganmi bilmayman, ko'rinmayapti. Ey ukam. Nima? Kene insonlarga xizmatkormi? Xotin degan erini kiyimlarini taglab qo'yib, hammasini dazmonlab qo'yish kerak. Undan keyin boshqa ishini qilsa bo'ladi. Borginda xotinchangga tarbiya bergin. Keneng ish buyurmasdan. Dazmon qilganlar kelmasa aytursinlar. Shuncha gap kerak emas edi. Bor, boshimni qotirma uka bor. Xo'p, xo'p. Senlarga nima bu? Menga qara. Sen meni aytganimni qilasan, tushundingmi? Kiyim dazmonlashmi, yuvishmi? Faqat meni kiyimlarimga javob berasan. Oyi. Bu o'g'lingizni alohida chiqarib yubormasangiz bo'lmaydi. Mana kecha shu sovuqda xotinni haydab chiqarib yubordi. Yaxshiyamki keliningiz bor ekan. Eshikni ochib uyga olib kiribdi. Qani, o'zi bir alohida yashab ko'rsin-chi? Balkim o'shanda aqli kirib qolar. Yana oyi o'zingiz bilasiz. Assalomu alaykum. Mana, turdi erkatoyizam. Bola, sen mendan xafa bo'lma. Men ham qarib qoldim. 5 kunligim bormi, yo'qmi bilmayman. Menga ham tinchlik kerak. Senga maslahatim, o'zing alohida chiqib ket. Menga xotirjamlik kerak. Aka. Onam ham miyalarini zaharlabsiz-da? Agar mana shu uyga ortiqchalik qilayotgan bo'lsak, ketganimiz bo'lsin. Bugun ochib ketamiz. Bolani tahlil javoblari qanaqa chiqibdi? Yaxshimi yoki Sarvar aka? Tahlil javoblari qoniqarsiz. Doktorlar ancha-muncha dorilar yozib berdi. Hammasini oborib berdim. Yana xudodan deyishyapti. Men o'zim borganimda bunaqa deyishmadi-yu. Nega bunaqa deyapsan endi? Unda niyati pul olish bo'lsa aytsin. Lekin yo'q narsani aytmasin. Kerak emas dorilarni olib kelib ularga. Oldingi safar ham shunaqa deyishgandi. Yo'q, gap pulda emas. O'zi menga birinchi farzandimizdan keyin 3 yil farzand ko'rish mumkin emas degandi. Gapiraveradi. Gapiraveradi ular. Meni ham bitta og'aynim ushdi. Bolasi 3 yilda tug'ildi. Hech narsa bo'lgani yo'q. Bilmadim. Men doktorlar aytgan gapni aytdim. Meg'ir, bo'ldi. Sen ko'p o'ylamagin, meni yuragimiz qivorning. Yana bir boshqa joylarga ham borib tekshirtirgin. Men to'g'risini aytsam, xususiy shifoxonalarga ishonmayapman oxirgi paytlarda. Sarvar aka,
Keyingi safar shifoxonaga birga boraylik. Men bilan birga boring. Men juda ham qo'rqib ketyapman. Nimadan qo'rqasan? Hammasi yaxshi bo'ladi. Keyingi safar bemalol vaqt ajratib sen bilan boraman. Sen hozir ishlaringni qiling, keyin yana bir gaplashamiz, xo'p? Xo'p. Sarvar amakim nimaga biz bilan yashamayaptilar? Endi bolam. Bu kattalarning ishi. Sen aralashmaganing yaxshiroq. Yoki oyim bilan dadam sabablimi? Oy, bu nima deganing? Ular nimaga sababchi bo'larkan? Men anu kuni eshitib qolgandim. Shu ovsinimni uydan haydab yuboramizmi degandilar. Voy, sen noto'g'ri eshitgan bo'lsang kerak bola. Yo'q, men aniq eshitdim. O'shandan keyin Sarvar amakimlar ham ketishdi. Bola yolg'on gapirmaydi. Rostdan biron reja qilganmikan? Yo'q. Unaqa bo'lmasa kerak. Bu jon nimaga jimsiz? Yo'q, o'zim. Bolam, bor, sen darslaringni qil. Ha, bo'ladi bu jon. Madina. Kelin, menga qarab o'ring. Xo'p, hozir. Labeyojon. Tinchlikmi, oyjon? Kelin, sizdan bir narsa so'rayman. Faqat rostini ayting. Xo'p, oyjon, so'rang. Katta kelinim bilan oranglarda bir gap o'tmaganmidi? Voy. Yo'q, oyi. Qayerdan oldingiz bu gapni? Endi qizim. Hamma narsani eshitamiz. Bilamiz biz ham. Onam qarib qolgan. Keksayib qolgan. Hech narsadan xabar yo'q deb o'ylayapsizmi? Oyjon, to'g'risi nima deyotganingizni tushunmayapman. Qizim. Meni bilasiz. Bir oyog'im yerda bo'lsa, bir oyog'im go'rda. Alloh qachon jonimni olishini ham bilmayman. Iltimos sizdan. Agar oranglardan bir gap o'tgan bo'lsa, bir-biringlardan kechirim so'ranglar. Inoq bo'linglar. Agar men hozir tirikligimda shunaqa bo'ladigan bo'lsa, ertaga mendan keyin nima bo'ladi? Bu aka-ukalarning oqibati buzilmaydimi? Iltimos sizdan qizim. Shu narsalarga e'tiborli bo'ling. Sanjar o'g'lim oilani katta farzandi. Ukasini yoniga olsin. Chaqirsin. Shu katta uyda birga yashashlaringni xohlardim. Xo'p, oyi. Xo'p. Mayli. Boring, ishlaringizni qiling. Xo'p, oyi. Ey, men qara.
Ay, assalomu alaykum. Kep qoldingizmi? A, keldim. Mazza qilib yotibsanmi uxlab? Sal mazam yo'q edi. Boshim qattiq og'riyapti, shunga uxlab qopman. Men qarasam o'zi bir sog' kuning bo'lganmi o'zi? Qachon qarasa kasalsan. Mana shu kasaling bor-u seni. Ikkita bolani boshiga yetdi, bilasanmi shuni? Nima endi? Menga mi navbat? Meni o'ldirmoqchimisan, niyating shu bo'lsa ayt. Menga qara. Kasalmand xotin menga kerak emas, tushundingmi? Turdi, narsalaringni yig'ishtirib yuqol uydan. Tur, tur, tur. Tur. Sarvar aka, meni haydamang. Men ham ularni o'lishini xohlaganim yo'q-ku. Hoppa. Ular meni ham bolalarim edi-ku. Men qani ko'z yoshlaringni yig'ishtir. Tur, tur, bor, chiqib ket. Tur. Ko'zimga ko'rinma. Yo'qol bu yerdan. Sarvar aka. Ey, bor, yo'qol. Kecha kunduz uxlaydi bu. Mana bu yerda men siqilib yuraman. Ko'chama ko'cha. O'g'lim Sanjarbek juda ham kech qoldi. Ishqilib ishlari yaxshimikan? Soatam 11 dan oshgan. Hech bunchalik kech qolmasdi. Nega kamayapti ekan? Hozir gapirsam, jahli chiqadi. Yosh bo'lamanmi deb urushib beradi. Lekin nima qilay? Onamanda. Bolamga ichim achigandan gapiraman. Xavotir olaman. Bular onani xavotirini qayerdan ham bilsin. Axir erkak kishi onani qalbidan nimalar o'tayotganini bilmaydi. O'g'lim, Sarvar-ku yo'lini topib ketdi. Sanjardan boshqa ishonganim, suyanganim yo'q. Lekin shu kunlarda u ham o'zgarib qoldi. Sanjar, o'g'lim. Ha, oyi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi, bolam? Ha. Ha, keldim, oyi. Qayoqqa ham borardim, kelmasdan. Nega uxlamadingiz shu paytgacha? Seni kutdim, bolam. Sen kelmasang, uyqu ham kelmaydi ko'zimga. Oyi, nima, men sizga yosh bolamidim? Uyimni bemalol topib kela olaman. Boring, undan ko'ra kirib uxlang. O'g'lim, senda gapim bor edi. Oy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Kema ham qayoqqa borardim. Ha. Ha, bismillah. Yaxshi kelgan bo'lsangiz bo'pti. Postlardan yaxshi o'tib oldingizmi? Nimasini aytasan? Bilasan-ku, oyim uxlamaydilar. Meni yosh bola deb o'ylaydilarmi? Qachon kelsam uxlamasdan kutib o'taradilar. Nima, men uyimni bilmaymanmi? Kap-katta ayol bo'lsalar, uxlamaydilarmi ertaroq kirib? Bo'ldi, asabiylashmang. Muhimi, postdan eson-omon o'tyapsiz-ku. Ha, ishqilib, men paketdagi narsalarni oyjonga bermadingizmi? Ay, yo'q, jinnimisan? Nega beraman? Oyim yemaydilar ham buni. Senga olib keldim-ku buni. Voy, rahmat. Sanjar aka, menda bir taklif bor edi. Qanaqa taklif?
Şu Oycan, rostiz mi bu qogalla? Oycanni ukizdan uylarga borib qo'yaylik. U yerda yashaydilar. Senga nima? Og'irligi tushyaptimi? Yo'q. Bizan sal bemalol. Maza qilib yashardik-da. Ey, qo'ysang-chi. Bilasan-ku. Bu yoqdan u yoqqa yaqin bo'lsa, qarib qolganlar. O'lmasinlar. Hech qachon hech kim onasiga o'lim tilamaydi. Chidaymiz. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bo'pti, mana ularni sovmasdan yeb olgin. Ha, xo'p. Issiqda. O, zo'r narsa-ku. Ha, senga zo'ridan olaman-da. Rahmat. To'g'a. Ha. Mana bu qog'ozni buvimni yostiqlarining tagidan topib oldim. Nima ekan bu? Menimcha xatga o'xshaydi. O'g'lim, seni har tong ishga kuzatar ekanman. Allohdan duo qilib, panohida asrab yurishini so'rayman. Namozdan so'ng boshimni sajdadan ko'tara olmayman. Chunki hamma yomonliklar kechasi sodir bo'ladi. Shulardan senga ziyon yetishdan qo'rqaman. Qachon eshikdan kirib kelganingni eshitib, keyin boshimni sajdadan ko'taraman. Sizlar meni, kulbamni, men o'tirgan joyimni, post ishlarini ham bilaman. Har kuni qo'lingda paket ko'tarib, ichidan menga ham narsa olib bersang kerak deb o'ylardim. Lekin har safar indamay kirib ketasan. Shu kulbam, shu o'tirgan joyim seni oilangga keladigan balo qazo uchun post bo'lib qolishini istayman. Balo senga emas, menga urishini Allohdan iltijo qilib so'rayman. Shu xatni o'qiyapsanmi? Demak, men yo'qman. Agar onam mendan rozi bo'lsin desang, ukangni qanday qilib bo'lsa ham uyga ko'chirib olib kel. Sizlar inoq bo'lsalaringiz, men qabrda tinch yotaman. Barvasta bo'ylaringdan quchib qolaman bolam. Alo. Rabbi aka, assalomu alaykum. Ukam. Yaxshimisan? Rahmat. Nima gap aka, biror yordam kerakmi? Yo'q aka, yordam kerak emas. Hammasi yaxshi. Ukajon, meni kechir. Onam haqqi kechirgin meni. Uyga qaytib kelgin. Yana ilgaridek inoq yashaylik. Ke uka jonim. Xo'p aka. Iltimos. Xo'p aka. Xo'p. Kutaman seni. Xo'p, bo'pti aka.